Assalomu alaykum, hurmatli a'zolar, YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda sizlar mana 5 kvadrat bo'lgan joyimizni inshaalloh abaga kraskaga tayyorlab oldik. Yaqin oylarda inshaalloh zakazlarimiz ko'p. Bu 1-1.5 oydagi inshaalloh ko'rsatib o'tamiz. Keyingi jarayonlarni hozir 100% o'sha tayyor bo'ldi. Keyin kelib shukr kasin g'urtobga abaga kraska bo'ladigan joyga kraska hammasini qilib ketamiz. Darvozaxonamiz pastda 180 kvadrat, juda ham katta joy. Mana mehmonxonamiz 11.5 ga to'ri 10 bu MDF bo'lgan. Mana ham bitta patagonli kamob kechgan ekan, uni ham o'rnatib tashlaymiz. Mana patagonni qo'ydik, hammasiga o'rnatdik. Mana atkoslarni olib bo'ldik, hozirgina inshaalloh tugatdik. Osha aboyga tayyor bo'ldi. Bu yerimiz aboy bo'ladi. MD xizmatlari, aboy xizmatlari mavjud, bizga murojaat qilib yurasizlar, natijani ekrandagi raqamlarga WhatsApp, Telegram ularga bog'lanib yurasizlar, bemalol. Patagonliga o'rnatamiz, abzatni bitta olamiz bunga. Hozir kam olishgan ekan, shunga 6ta o'rnatdik ofshixonalarga. Baho berasizlar ishimizga, 250dan 600 minggacha variant bor. 400-420 atrofida mana shu variant chiqadi. Murojaat qilaverasiz, kim kerak bo'lsa. Azizlar telefon raqam qo'yamiz, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa MDF natijnoy dekor plus MDF panamda MDF dekorlar darvozaxonalarga va aboy xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'tamiz hozir. Mana keyingi xonalarimiz. Natijnoy bo'lgan. Bu xonamiz MDF bo'lgan mana. 5ta xonamiz bir-biridan chiroyli hammasi ham. Hammaga nasib qilsin shunday xonadonlar, niyat qilaylik. Like bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Xonamiz bu yerda ham kuxna va yana bir xona bu. Deysizki, buni ham remont qilamiz. Osha 7ta xonamiz, hozir 5tasi to'liq tayyor bo'ldi. Inshaalloh shukrga qilib aboy qilamiz bular hammasini. 500 kvadrat ko'rsatib o'tamiz. Hammani topganga Alloh baraka bersin. Bizni kuzatib boring, zakaz olamiz. Qashqadaryo viloyati kasb tumanida ushbu joyimiz. Boshida video ham chiqarganmiz, abzorlarni qilganmiz. Mana MD xizmati ham mavjud. Ha, mana bunday natijna xizmatlari ham mavjud. Murojaat qilaverasizlar bemalol. Mana bu yerimiz spalni. Chornavoy bor, shukrga qilinmagan. Patagonlilar o'rnatdik. Tagiga suv quyib yuvganmiz, shuning uchun sal chechang tushgan. Patagonlilarni o'rnatdik. Patagonliklarimiz 50 mingdan birizni 20 minggacha ustanovka qilamiz, uzunligi eniga qarab. Mana shularni 50dan tortib 80 gacha o'sha eni uzunligiga qarab, 1-1.20 gacha qarab, abyomga qarab qilamiz. 2.5-3 metr bo'lsa shu narxi, o'shanga qarab o'zgaradi. Sababi joyini o'yib qo'yamiz buni. Tayyor emas bular. Hammasini 10-12 sm, 8 sm o'yib g'ishlarni qo'parib, toshib, chotki qilib o'rvinga qo'yganmiz. Sal uklon qilingan mana bu tomonga qarab. Mana tekkani ko'ringlar, absolyutni zazor yo'q. Bu spalni chamiz. Hal qandillar ilinmagan, o'sha aboydan keyin ilinadi bilan hammasi qandil. Hammaga rahmat, 500 kvadrat bo'lgan joyimiz 100% tugatdik. Hammaga rahmat, bizni kuzatganlarga omon bo'linglar. Kuzatib boring. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Sizlar telefon raqam qo'yasiz, aloqaga chiqib o'rasizlar. 50 mingda aboy qilib beryapmiz. Agin taxlab, ifeshga turka biladigan bo'lsa, shpaklovka qilib, aboy yopishtirib beradi, 50 ming so'mga murojaat qilasiz. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha zakaz olamiz, Toshkent, bemalol. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Instagramga o'tib qo'yinglar, xonamni yozsangiz chiqadi. Sog' bo'lasizlar.